bo'lsa, bugun sizlar bilan kasrlarni umumiy maxrajga keltirish mavzusida gaplashamiz. Bo'lsa boshladik. Demak, mana 7 taqsim ham plus 3 taqsim 2. Demak, ularni bitta umumiy maxrajga keltirib olishimiz uchun 20 ni 10 qilmaymiz, lekin o'rniga 20 qilamiz. Demak, bunga 2 umumiy maxraj beramiz. 2 umumiy maxraj bersak 14 plus 3 taqsim 20, demak 17 taqsim 20. Bu plus qo'yaylik. Demak, 5 taqsim 6 3 taqsim 2 bo'lsa, demak 12 umumiy maxraj bo'ladi. Demak, buni 2 umumiy maxraj beramiz. 10 plus 3 taqsim 12, demak bu 13 taqsim 12. Bu demak bu noto'g'ri kasr ko'rinishiga kelgandan keyin 13 da bittadan bor. Mana aka. Demak, birovda 2 bor, birovda 7 bor. Mana umumiy maxrajimiz. Demak, buni ikkalasini 14 qilamiz. Demak, buni 7 tadan beramiz. Demak, buni 2 tadan beramiz. Demak, 7 plus 2 taqsim 14, demak bu 9 taqsim 14 ga teng. Endi keyingisi 3 taqsim 2 taqsim 3. Demak, bunga 10 tadan beramiz, bunga 3 tadan beramiz. Demak, bu 9 minus 20 taqsim 10. Demak, bu minus 11 taqsim 20. Demak, noto'g'ri kasr ko'rinishiga kelib qoldi. 10, uzr. 10. Noto'g'ri kasr ko'rinishiga keldi. Demak, bu ishda minus 1, 10 taqsim 1. Mana aka ko'rib turganingizdek. Demak, kasrlar umumiy maxrajga keltirish. Bularni birovini ayiramiz, birovini qo'shamiz, birovini ayiramiz. Demak, 25 bor, birovda 10 bor. Demak, buni ne qilamiz? Demak, 50 umumiy maxraj bersak bo'ladi bularga. Demak, birovda 2 bo'ladi, birovda 5 bo'ladi. Demak, 8 minus 45 taqsim 50 ga teng, 80 qaytsak minus 37 taqsim 52. Mana ko'rib turganingizdek, keyingisi birovda 15 bor, birovda 20 bor. Demak, bunda 2 beramiz. Demak, birovda 20, birovda 15 bo'lsa, demak 30 bera olmaymiz, 40 bera olmaymiz, 50 bera olmaymiz. Demak, 60 bersak 4 bo'ladi bunda, bunda 3 bo'ladi. Demak, 9 plus 8 taqsim 60. Demak, bu 17 taqsim 60 ga teng. Mana ko'rganingizdek, endi keyingisi va oxirgi misolimiz. Birovda 98, birovda 84 bor. Demak, buni biz qulay usulda ishlaymiz. Demak, 3 ko'paytirilgan 7, 14 ko'paytirilgan 7 deb olsam bo'ladi. Minusda 20. Demak, 4 ko'paytirilgan 5 deylik. Buni esa 14 ko'paytirilgan 6 deylik. Demak, 14 ko'paytirilgan 6 desak bo'ladi. Keling, bo'lmasa buni 14 ko'paytirilgan 6 qilsak bo'ladi. Yoki keling, buni boshqacha yo'lda qilamiz. Demak, buni birdaniga 7 tadan qisqartirsak, 7 tadan qisqartirsak 3 taqsim 14 bo'lib qoladi. Minusda keling, buni 4 tadan qisqartiraylik. Bu 5 taqsim 21 bo'lib qolyapti. Shunday bo'lyapti. 21 bo'ladi. Demak, endi buni qarang. Demak, bitta umumiy maxraj tanlashimiz kerakki, ikkalasiga bir xil bo'lish kerak. Buning uchun demak, nima maxraj deb o'ylaymiz siz yerda? 3 bersak, unda demak, keling bu kichkinani o'ylaylik. Demak, 4 4 bersak 64 64 65 keling, buni davom ettiramiz mana bu. Demak, 7 ga qisqarib ketadi. Bu 3 taqsim 14. Minusda bu bilan buni qisqartirsak bu 2 qoladi. Bu 7 qoladi. Demak, bu 10 2 ga 5 10 taqsim 42. Demak,
42 bo'lgandan keyin bunga 3 umumiy yozib bersam, 42 bo'ladi. Haqiqatan 42 bo'ladi. Demak, bu 9 minus 10 taqsim 42. Bu degan minus 1 taqsim 42. Buni ham xuddi shuna qilib 2 umumiy yozib beramiz. Bunga 3 umumiy yozib beramiz. Boyagidek davom etdi. Demak, 9 minus 10 taqsim 42. Demak, bu minus 1 taqsim 42. Mana kay javob. E'tiborlaringiz uchun rahmat.